بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان ayı rozasını tutmakni bizlarga farz qilgan Alloh taologa hamd va sanolar bo'lsin. Ramazon kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve inşi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. İnsan zatı kayerde bolsa hem, kaçan bolsa hem, daim saadet umidi bilen, bakli, saadetli hayat geçiriş arzusu bilen yaşaydı. Ana oşa baktke, saadetke erişişini yolu kanı. İnsan kan de yaşlasa, baktke, saadetke erişişini 100% kefaletini aladı. Bana şu saval insaniyetini cüde kadimden kızıktırıp kegen ve bana şu savalga cevap aktarıp insaniyet cüde kup urungen. Ana o'sha savolni javobini musulmon ulamolarimiz insoniyatga taqdim qilganlar va bularni boshida ahli sunna va jamoa musulmonlari aqidasini musahhihi hidoyat imomi nomini olgan buyuk bobomiz Abu Mansur al-Maturidiy rahmatullohi alayhi turadilar. O kişi baxtga saadetke erişiş üçün insanda marifet buluş kerek degen marifet nazaryasını alamga tatbiq qilganlar. Marifet nima? Marifet mustahkam, uncha buncha narsaga o'zgarmaydigan ilimdir. İlim ozi Arab tilida tarifida aytiladiki idroku şey'i kema huwa fil vaqi'. Narsani voqelikda qanday bo'lsa shunday idroq qilish ilmdir. Ana o'sha ilm rivojlanib, mustahkamlanib, kuchli bir aqidaga aylanib, uncha-muncha ta'sir bilan ta'sirlanmaydigan, doimiy sobit turadigan ilmga aylansa buni ma'rifat deyiladi. Ana shu ma'rifat insonni o'zini hayot mamotidagi baxti saodatiga xizmat qiladigan omilga aylanadi. Insonning bu dunyoda turishi, bu dunyoda yaxshi yashab borishi, baxtli saodatli bo'lishi, yomonlikdan chetlashi, yaxshilikni o'ziga jalb qilishi va oxir-oqibat oxiratni ham baxti saodatiga erishishi uchun ushbu ma'rifat keladi. Kerak bo'ladi. Ma'rifat bir necha bosqichlardan iborat bo'ladi. Bu insonning umriga bog'liqdir. Inson bolasi onasidan tug'ilganda o'zi bilan qo'shib yaratilgan his tuyg'ular ma'rifati bilan tug'iladi. Ya'ni tug'ilishi bilan yig'laydi. Uni birov o'rgatmagan. Alloh taolo o'ziga uni qo'shib yaratib qo'ygan. Yig'lab o'zini borligini e'lon qiladi. Onasi demak ko'kragini tutsa yaxshilab emadi. Uni birov o'rgatgani yo'q, o'rgata olmaydi ham. Bu ham ma'rifat. Ana shu emishi bilan, nafas olishi bilan, chiqindisini chiqarishi bilan o'zi bu dunyoda qolishi ta'minlanadi. Ya'ni o'sha go'daklik, chaqaloqlik vaqtidagi saodatini shu bilan topadi. Alloh unga shu ma'rifatni birinchi qismini berib qo'ygan. Tug'ilsa yig'laydigan, och qolsa yig'laydigan, va boshqa hayotni dastlabki bosqichida shu hayotda qolishi o'zining ehtiyojini qondirishiga yetarli narsani bergan. Bu endi o'sha birinchi bosqichdagi gap. Endi bola katta bo'lib, ko'zi ochilib, narsalarni ko'rishni boshlaydi, qulog'i eshitadi, burni hid biladi, og'zi tam biladi, qo'li bilan ushash bo'ladi. Mana bu his qilish a'zolari bilan ma'rifati endi ziyoda bo'ladi. Ko'z bilan ko'p narsalarni ko'radi,
shakllarni yodiga oladi, ranglarni yodiga oladi, hamma narsani demak ko'z bilan ko'rib ma'rifati bor. Quloq bilan ovozlarni ma'rifat oladi, burni bilan hid to'g'risida ma'rifat oladi, og'zi bilan ta'm to'g'risida ma'rifat oladi, qo'li bilan ushab qattiq, yumshoq boshqalarini farqlaydi. Bularni hammasi ma'rifat. Shu farqlagani asosida u nima ish ko'radi. Ko'zi bilan demak bir o'ziga xavf xatar kelayotgan bo'lsa ko'rib turib qochadi. Yoki yaxshi ko'rgan narsani ko'rinib qolsa borib oladi. Ana baxtiga, saodatiga buni his qilish a'zolari xizmat qiladi. Lekin bular ham chegaralangan. Ko'z ma'lum miqdordagi uzoqlikdagi narsani ko'radi va ma'lum kichiklikdagi narsani ko'radi. Undan uzog'ini ko'ra olmaydi, kichigini ko'ra olmaydi. Quloq ham shu, burun ham shu, og'iz ham shu, qo'l ham shu. Chegaralangan. Endi bularning nuqsonini to'ldirish uchun nima qilish kerak? Ana shuning uchun Alloh taolo insonga aql degan buyuk ne'matni bergan. Aqli bilan inson endi ko'zi, qulog'i, burni, og'zi, qo'li yo'l qo'yayotgan xatolarni to'g'rilaydi. Ular bilmayotgan narsalarni biladi. Sahroda sarob ko'ziga suv bo'lib ko'rinsa, ko'zi aldayapti uni. Yugurgisi keladi, lekin aql aytadi, to'xta, sen sahrodasan. Sahroda sarob suv bo'lib ko'rinadi. Yugursang halok bo'lib o'lasan, jim tur shu yerda. Deydi. O quloqdagi ovozlardan ham adashishi mumkin. Hammasini aql to'g'rilaydi. Aql to'g'rilab, demak, ana shu insonni o'ziga foyda jalb qilishi, o'zidan zararni daf qilishiga katta xizmat qiladi. Bu esa o'sha saodati uchun, insonni baxti uchun, yaxshiligi uchun xizmat hisoblanadi. Ana aql buyuk bir ne'mat. Alloh faqat inson zotiga bergan xolos. Boshqa hayvonotlarda aql yo'q, miya bor. Insonda miya bo'lgan sangari boshqa hayvonotlarda, masalan, eng katta miyalar filda bo'ladi. Kitda bo'ladi, lekin aql yo'q. Demak, gap miyada emas ekan. Ha? Aqlda ekan. Ana shu aqli bilan inson o'sha kitni ham ushaydi. Ha? Filni ham o'ynatadi. Arslonni ham, yo'lbarsni ham hammasini ishga solib o'zining manfaatiga ishlatadi. Ana shundan ko'pchilik xalqlar xulosa qilib chiqarib aytadiki, inson baxtga, saodatga erishi uchun aql bo'lishi kerak. Mana shu aql eng buyuk manba hisoblanadi. Bundan boshqa narsa yo'q. Mana biz aqlimizni ishlatib oyga chiqdik, Marsga chiqmoqchimiz. Uni qildik, buni qildik, insonning hayotini yaxshilash uchun ixtirolar qildik. Hamma yo'g'ini to'ldirib tashadik. Samolyotlar qildik, poyezdlar qildik, kemalar qildik, kompyuter qildik. Mana hammasi nimaga? Insonni yo'lini qisqa qilishga, og'irini yengil qilishga, unga rohat bag'ishlashga, mashaqqatdan chetlashga xizmat qilyapti. Ana aqlga sajda qilinglar, aqlni ulug'laylar. Aql insonni inson qilgan, taraqqiyotga erishgan narsadir deb hozir hammasi bir ovozdan nima? Chaqiriqlar bilan chiqishyapti. Lekin musulmon ulamolar hammalari, xususan Abu Mansur al-Maturidiy rahmatullohi alayhi aytadilar, yo'q, to'xtalari. Insonni hamma tarafi chegaralangan bo'lgani kabi aqli ham chegaralangan. Aqli ham chegaralangan. Ma'lum narsalarga yetadi, ma'lum narsalarga yetmaydi. Undan keyin aql bilan aqlni farqi bor. Bir jamoada 1000 ta odam tursa, bitta gapni aytsangiz, hammasi men to'g'ri tushunyapman deydi-yu, boshqacha bo'ladi bir-birida. Insoniyat hozir mana necha 206 ta davlat bor butun dunyoda. Har bir davlat dunyodagi eng yaxshi davlat manman deydi. Bizga hozir bizga qo'yib bersa, biz ham shunaqa deymiz. Demak, aql aqldan farq qilar ekan. Undan keyin eng ajoyibi, eng afsuslanarlisi insonning aqli xatoga yo'l qo'yadi. Hozir dunyoda zararli narsalarni hamma biladi, lekin qilaveradi. Mast qiluvchi ichimliklar insonni sog'ligiga, iqtisodiga, jamiyatiga, miyasiga, o'pkasiga, yuragiga, jigariga zararligini hamma biladi, lekin chiqaraveradi. Musobaqa o'tkazishadi, har yili oltin medal beradi yaxshi chiqarganiga, ko'p sotilganiga. Ana insonning aqli nimaga oboryapti? O'ziga qo'yib qo'ysa. Mana g'arbda hozir nima bo'ldi? Bir jinsli nikoh degan narsani o'ylab chiqishdi.
erkak erkakka uylanyapti, xotin xotinga uylanyapti. Ilgari kuni Britaniyani parlamenti shu qonunni chiqardi. Avval boshqalari chiqargan. Insonlar dod voy deyapti, biroq quloq solmaydi. Erkak erkakka uylanyapti, bir-birini quchoqlab rasmga tushyapti, televizorga boryapti, gazetaga chiqaryapti, maqtanishyapti. Biz inson huquqlarini yuqori cho'qqisiga chiqdik deyapti. Xotin xotin bilan shunaqa ish qilyapti. Endi ikkita erkak zaksdan o'tib, nikohdan o'tib, er xotin bo'lgan, bola boqamiz deyapti endi. Bola boqamiz deydi. Ota-onasi yo'q bolalarni olamiz. Bu ota-onalik hissini tug'ilgan, hali vijdoni bor dod deyapti ular. Sani qaysi birini ona deydi bola, bechara. Ikkita ayol bo'lib, bitta bolani boqsang, qaysi birini ota deydi? Bolani kichkinaligidan rasvo qilishasan u, deyishyapti. Yo, bo'laveradi deyapti bular. Ana insonni aqlini o'ziga qo'yib qo'ysa, qayerga boradi? Shuning uchun bizning aqidamizda insonni aqlini peshlaydigan, xatosini to'g'rilaydigan, nuqsonini to'ldiradigan narsa bo'lishi kerak. U vahiydir. Vahiy Alloh taoloning ta'limotlar to'plamidir. Bu dunyoni yaratgan Alloh, o'zini dunyoda yaratgan narsalarni gultoji qilib inson zotini yaratgan Alloh, inson qanday yashasa saodatga erishishini yaxshi biladigan Alloh, insonni saodatga boshlash uchun o'zining ta'limotlarini vahiy deb yuborib, payg'ambarlari orqali insoniyatga tortiq qilgan. Ana o'sha vahiy, ilohiy ta'limot aqlni peshlab turadi, xatosini to'g'rilaydi, nuqsonini to'ldiradi. Ana o'sha vahiy insonni aqliga 30% qaratilgan bo'ladi, insonni aqliga. 70% insonni qalbiga qaratiladi. Chunki inson qiladigan narsasini turtkisi, qaror qabul qiladigan joyi qalbidir. 70% qalbdan chiqadi, 30% aqldan chiqadi. Buni musulmon maslar kashf qilishdi. Shuning uchun ba'zi vaqtlarda inson aql bavar qilmaydigan ishlarni qiladi. Ana hozir erkak erkakka uylansa bo'ladi, ayol ayolga uylansa bo'ladi degan aql bavar qilmaydigan ish shu. Aqlim bor deyapti o'shilar, professor o'shilar, davlatni boshlig'i o'shilar, bo'laveradi deyapti. Aqli bor u, qalbi yo'q. Allohning dinidan bexabar. Ana shuning uchun mana shuni qabul qiladi. Ana qalbidan chiqqan kishilar kerak bo'lsa, demak, o'sha aql bavar qilmaydigan ishlarni qiladi. Mana hozir hamma roza tutyapti. O'zidan o'zi, o'zini o'zi majburlab, ixtiyori bilan och qolib, chanqab, shahvatdan tiyib, kunduzi issiqda yuribdi. Boshqa haligi narigi taraflari qarasalar, ular esi yo'q, nima qilishyapti deydi. Lekin qalb shunga chorlayapti. Allohga ibodat qilgisi kelyapti. Ajri bor, savobi bor, shuni anglatyapti. Vahiy shuni xabarini bergan. Ana shuning uchun shariatda kelgan har bir narsa insonni baxtiga xizmat qiladi, saodatiga xizmat qiladi, bu dunyosiga xizmat qiladi, oxiratidagi saodatini mukammal beradigan ishlar bo'ladi. Shuning uchun biz bu haqiqatni to'g'ri tushunib yetishimiz kerak. Vahiy, ya'ni ilohiy ta'limotlar, diniy ta'limotlarni qunt bilan o'rganishimiz kerak, ularga ixlos bilan amal qilishimiz kerak, ibodatimizni joyida qilishimiz kerak. Hamma tarafni yo'lga qo'ysak, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Alhamdulillah, o'tgan vaqtlarda bunaqa narsalardan bizda yo'q edi. Oxirgi yillarda alhamdulillah dinimizni o'rganyapmiz, shu vahiyga tegishlikni o'rganyapmiz, odobli, axloqli bo'lyapmiz, ibodatli bo'lyapmiz, xayri ehsonga yuryapmiz, hammasi yaxshilanib boryapti. Yana shu ishni davom ettiraversak, ma'rifatimizni ziyoda qilaversak, ilmimizni ziyoda qilaversak, yana xayrotlar, barakotlar, bu dunyoni saodati, oxiratni saodati hammasi birin ketin kelaveradi. Bularni hammasi biz uchun, oilamiz uchun, jamiyat uchun va butun insoniyat va butun borliq uchun xayr barakani manbasi bo'ladi. Chunki Allohni ko'rsatgan narsasi to'g'ri bo'lmasa nima to'g'ri bo'ladi? Allohni o'zi yo'llab qo'ygan yo'l yaxshi yo'l bo'lmasa qaysi yo'l bo'ladi? Alloh mana shu saodat deb qo'ygan narsa saodat bo'lmasa nima saodat bo'ladi? Ana mana shu narsalar bizni doim yodimizda turishi kerak. Biz namoz o'qiyotganimizda, roza tutganimizda, ko'chada birovga yaxshilik qilganimizda, yomonlikdan chetlaganimizda,
odamlarni aldamaganimizda bu o'zimizdan chiqib emas, Allohning ta'limoti asosida qilyapmiz. Shuning uchun Alloh bizga savob beradi, ajr beradi, xayr beradi, baraka beradi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni o'zini tushirgan diniy ta'limotlarini qunt bilan o'rganib, ularga ixlos bilan amal qilishimizni, bu dunyo va oxiratni baxtiga, saodatiga sazovor bo'lishimizni nasib etsin. Tinchlik, omonlikda, xayr barakada yor birodar bo'lib, doimo hamma narsalar bilan yaxshi muomalada bo'lib, Alloh taoloning roziligini topib, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga erishishimizni Alloh taolo o'zi yordamchisi bo'lsin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله يا الله يا رب العالمين biz aciz bandalarin uyub kechalaridan birida Ramazon kechalaridan birida o'zimizni ojizligimiz zaifligimiz, hojatmandligimizni tan olib, o'zing amr qilganingdek duo qilmoqdamiz. Sani o'zing buyukliging, qodirliging, quvvat sohibliging, behojatliging sifatlari ila Parvardigora bizni bu duolarimizni o'zing va'da qilganingdek qabul aylagin. Hozirgina qilingan tilovatni savobidan o'tgan barcha mo'minu mo'minotlarni bahramand aylagin. Xususan ushbu diyordan o'tgan azizlarimizni barchalarini, bu masjidni qurib o'tganlar, unda ibodat qilib o'tganlarni, masjidni qurganlaridan, ibodat qilib turganlaridan o'tganlarini, hozirda ulug' bir maqomda o'zingga ojizona qo'lni uzatib duo qilib turgan bandalaringdan o'tgan azizlarini, hammalarini o'zing Parvardigora bu savoblardan bahramand qilgin. Ularni g'ariqi rahmat, shoistai jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgan. Qolganlarni barchalarini, xususan ushbu masjidda duo qilgan azizlarni, ahli ayollari, oila a'zolari, qavmi qarindosh, yoli do'st birodarlari bilan hammalarini sog'-salomat deb somon qilgan. Turli balo ofatlardan, xavfu xatarlardan o'zing asragan, umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergan. Buyuk Ramazon oyida qilayotgan ibodatlarini barchalarini qabul aylab, ajrini, savobini ko'paytirib bergan. Kunduzi tutilayotgan ro'zalarimizni Alloh o'zing dargohingda qabul aylagan va qiyomat kunida mana shu ro'zalarni bizga shafoatchi qilib, qo'limizdan tutib jannatga olib kirishini Parvardigora nasib qilgan. Kechalari bedor bo'lib qilayotgan xatmi Qur'onimizni
o'zing dargohingda qabul aylagin. Qur'oni Karimni bu dunyoga bizga hidoyat chiqargin, oxiratda esa shafoat chiqargin. Alloh ushbu duo qilib turganlar, yer yurt ichida, tanish-bilishlarimiz ichida bemorlarimiz bor. Ularni barchalariga o'zing shifolik kamil bergin. Mushkuli borlarning mushkulini oson qilgin. Musofiri borlarning musofirini hozir aylagin. Befarzandlarga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Qarzi borlarning qarzini uzishda o'zing yordamchi bo'lgin. Ilm talabdagi farzandlarimizga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. Kelajakdagi imtihonlardan muvaffaqiyat bilan o'tib, yaxshi bir o'quv mutaxassis bo'lib elga, yurtga, xalqqa xizmat qilishlarini nasib etgin. Alloh kasbkordagi azizlarimizni, barchalarini kasbkorlariga baraka bergin. Turmushlarini farovon qilgin. Parvardigora o'zingni ne'matlaringga shukur qilib, yana ham yaxshi va himmat bilan yashab borishlarini o'zing nasib etgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Ushbu masjidda bosh bo'lib, xalqimizga ibodatda rahbarlik qilib, mana bu xatmlarni uyushtirib o'tayotgan muhtaram imom domlamiz, Salohiddin domlamizni, bu kishini noiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari va barcha qavmlarini hibsi himoyangda asragin. Bu azizlarimizni dinning yo'lida qilayotgan xizmatlari uchun ajr savoblarini ko'paytirib bergin. Doimo shunga o'xshash yaxshi xizmatlarni qilib, ajr savobni olib, o'zingni roziligini topib, xalqimizni duosini olib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Buyuk Ramazon oyining kechalarida o'zingni kalomi, Qur'oni Karimni xatmda xalqimizga go'zal tarzda o'qib berayotgan qorilarimizni hibsi himoyangda asragin. Sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Zehnlarini yana ham o'tkir qilgin, hafizalarini yana ham kuchli qilgin. Qur'on nurini yerda, yurtda, xalq ichida uzoq muddatda yana taratib borishlarida o'zing yordamchi bo'lgin. Bu azizlarimizni tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgan. Bu azizlarimizga o'xshagan qorilarimizni sonlari sifatini yana ziyoda qilgan. Alloh ushbu jamoatda iltijo bilan qo'lini ko'tarib duo qilib turgan azizlarimizni sendan so'raydigan so'rovlari bor, so'rovlaridan afzalini bergan. Tilaydigan tilaklari bor, tilaklaridan yaxshisini bergan. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, duolaridan a'losini qabul qilgan. Bu azizlarni barcha ishlarini o'ngidan keltirgan, oson ravon qilgan. Yanada ramazonlarga sog'-salomat, tinch-omon kelib, bundan ham go'zal tarzda ibodatingda sobit qadam bo'lishimizni nasib etgin. Alloh, o'zingdan yolvorib so'raymiz. Yerda yurtni tinch-omon qilgin. Aziz vatanimizni jannat maqom qilgin. Xalqimizni o'zingning roziligingni topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin. O'zingning hidoyatingdan ayrilmagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azoban nar. Va sallallohu ta'ala ala khayri xalqihi Muhammad va ala alihi va sahbihi ajma'in.